Xazinem Tortil Terbiyeleş Merkezi hemmimizning xazinesi. Burunqi zamonda bir oilada 3 odam bo'lib, buvay, o'g'li va navrisi bilan birga yashaydi ekan. Buvay bakli qerib ketgan bo'lib, amgak qilolmaydi ekan. Bir kuni dadasi bolasiga mundoq debdi: "Qara o'g'lim, buvang qerib holidan ketdi. Yashag'inining ahmiyati qolmadi. Yana tahi kunda karvatda qopmay yetib, biz tepib bagan yeydi. Bo'lmasa bir kuni bir sanduq tepib, tog'dan tashlavassakli bo'lg'idek", debdi. Va buvayni sanduqqa silib, tog'ning bo'yiga kelib tashlayotadigan chaqda bolasi so'rabdi: "Dada, nimishqa buvamni tashlab etib, sanduqni ilib qolmaymiz?" Dadasi nihoyat ochiqlagan holda mundoq debdi: "Balam, odamni tashlayotgandan keyin sanduqni ilib qilishning nima hojati?" debdi. Bolasi bo'lsa: "Keyin men balam bilan seni taqqa ilib keladigan vaqtda lozim bo'lmamdi." Bu gapni anglab, dadasi qattiq cho'chib ketibdi. Shundaqla buvayni uyiga yondirib ketib, yaxshi beqib vafodorlik ko'rsatibdi. Va qayta dadasiga vafosizlik qilmabdi. Hatto ota-onasiga vafodorlik qilishni bilmasa, eng oddiysi odamda bo'lishga tegishli mas'uliyat va vijdon bo'lmasa, bu kishining hayvondan nima farqi? Ota-ona bilan farzand o'rtasidagi mehrni muhabbat bilan to'ldirishimiz kerak.